Nur Texnogroupdan yana bir yangi model. Krasnoyarskiy modeli. Ushbu modelimiz, yaqinda xabaringiz bor, Krasnoyarsk o'lkalariga borib, xodimlarimiz yangi texnologiyalarni ko'rib va yana ham takomillashtirilgan miyalar bilan jihozlangan котёл larni sxemalarini olib kelishgan va ushbu modelimiz aynan o'sha Rossiya texnologiyalari asosida yig'ilgan, hattoki miyasi ham Dom Avtomatikadan maxsus keltiriladi va ustalarimiz endi uyingizga borishiga ham hojat yo'q. Masofadan turib onlayn tarzda котёл ingizni sozlash yoki uni tuzatish imkoniyatiga ega bo'lishadi. Ushbu котёл imizni birinchi o'zgargani bu bunkerlari, hajmi katta va eng muhimi, уклон lari ancha tikka qilingan. Endi nam ko'mir bo'ladimi, yopishqoq ko'mir bo'ladimi, hammasi tushib ketish imkoniyatiga ega va sizni kamroq котёл tozalashga undab turadi. Ko'rinishlari juda ham chiroyli, hattoki eshiklariga maxsus bezaklarni ham berib qo'yishgan. Baribir chiroy ham kerak. Yangi modellarimiz bo'yicha batafsil ma'lumotlarni bemalol ekrandagi raqamlar orqali bog'lanib ma'lumot olishingiz mumkin. Ushbu modelimizni ham sizlarga manzur kelishiga ishonchimiz komil. Nur Texnogroup mana shunday izlanishlardan, yangiliklardan aslo to'xtamaydi va sizni qishni sovuqlardan arzon hamda ishonchli himoya qiladi.